Bir kunlik dam emas, haqiqiy huzurni his qiladiganlar uchun shahar shovqinidan uzoqlashing va oilangiz, do'stlaringiz bilan kelib dam olish uchun sizga aynan shu dachani tayyorlab qo'ydik. Xo'p, dachamizda umumiy nima sharoit bor desangiz, qulay ikkita yotoqxonamiz va saunamiz bor. Ochiq basseynimiz, yozgi tapchan qozon-o'choqlar va ajoyib unutilmas sizga shunday go'zallikni zavq etuvchi природа ni ko'ryapsizlarmi? Nima deyapti bu joy? Bu joyimiz Chorvoqda, ya'ni Bochkada joylashgan joyimizda идеальный hamma sharoitlari bor. Narxi 100 dollardan iyul oxirigacha ish kunlariga gaplashib qo'ydim. Xo'p, bu dachamizni hozir sizlar bilan ichkari yotoqxonalarni ko'ramiz. Dacha haqiqatdan ham yaxshi, tavsiya qilaman. Ko'rishni yumshoq mebel, зимний кухня miz, yotoqxonamiz. Bu tomonda ham yotoqxonamiz bor. Xo'p, PlayStation, kolonka, общий ga санузел, bu yerda saunamiz bor. Men mazza qilib dam olinglar, do'stlar. Haqiqiy dachaga kelib, konditsionerlar bor. Dacha haqiqatdan yaxshi, unutilmas onglarni shu yerda o'tkazing.